Assalomu alaykum, og'aylar. Mana karbyurator pochta bo'lib ketyapti, xudo xohlasa. Mana прокладка komplekt ichida. Xo'p, mana свеч nima, воздушный klapancha. Nimasini ham свеча lar solib yuboring, aka, ko'taramiz, ya'ni ham narxini deyishsa, отдельный original свеча lar solib qo'yamiz buni ichiga. Вот. Mana bo'lib, xudo xohlasa, pochta bo'lib chiqib ketadi mana shunaqa bo'lib mana. Yozib qo'yamiz o'zimiz mana shu именно qayerga ketayotganini. Mana shu karbyurator, xudo xohlasa, pochta bo'lib hozir taksistlar kelyapti, olib ketishadi. Mana ustida пожелания larimiz ham bor. Og'aynilar, yaxshi kunlaringlarga xizmat qilib bersin ilohim deb yozib qo'yganman. Ilohim, mana shunaqa bo'lsin, shu mingan odam xursandchilikda yaxshi kunlariga xizmat qilib bersin karbyuratorimiz. Ilohim, minib maza qilsin. Mana, og'aynilar, mana shunaqa qilib ketadi, xudo xohlasa, karbyurator. Заказ qilsanglar, mana shunaqa qilib boradi. Oldindan telefon qilib заказ qilib qo'yasizlar, buni video отчет larini tayinlab, buni ichida video отчет i ham ketdi уже WhatsAppdan. Hozir endi olib ketishadi o'zini.